Akalar, bugun 2026 yil kungi, ya'ni 2 avgust, yakshanba kuni Farg'ona moshina bozoriga yetib keldik. Kimga qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, hozir o'zida kommentga yozamiz va bizni kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun like bilan подписка ni bosib qo'ysanglar, bugunni o'zida kamida 50 ta yoki 60 ta video chiqadi. Kommentga gazni bosib, поддержка qilib yozib ketish esdan chiqmasin. Sotamizmi, sotildimi? Assalomu alaykum. Oldik, aka. Qancha, aka, sir bo'lmasa? 2023, 53,5ga oldik. Реальный. Ha. Shishkalar narxi, aka, buyursin. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi, sotamizmi? Yo'q, sotamiz. Ayting, aka. 24,5 ming. Yili? 24. Yurgani 74 ming, 74 краска ming. Абсолютно toza, Toza. Запас ход. 110talik gibrid. Gibrid. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 571 20 00. Qachon bozoringiz bersin. Akalar, 24 500 ga ulgurib qolinglar. Aka, to'xtang, aka, bu sotildimi? Salom alaykum. Qancha, baraka bo'lsa, sir bo'lmasa, aka? 8650 bu. Yili nechi? 2020. Shishkalar narx 83 ming, 83 краска mingga toza. Краска yo'q. Shishkalar narx buyursin. Aka, assalomu alaykum. Sotamizmi, aka? Sotamiz. Ma'lumotga yetib keting, aka. 24 XL. 88 ming yurgan. Краска tozami, aka? Toza, aka. Qancha berib yuborasiz taqalgan oxiri? 25,5 ming. Nomeringizni ayting. 90lik 277 70 09. Akajon, bozoringizni bersin. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sotiladimi, aka? Ma'lumotini yetib keting, aka, avtomat коробка, qiziqqanlar juda ko'p. 2019 yil, 137 ming yurgan. Краска lari? Ikkita detalimiz. Kapot, qanot, eshik. Ha, Bo'ldi, to'rtta aka. detal. Xalq uchun qancha yig'ib berasiz? Pulni yengil qilib, chiroyli qilib ayting. Oxiri taqalgan, aka. Bo'ladiganini? Ha, aka. Umuman kami yo'q bo'ladi, aka. Bo'ladiganini yarimga beramiz, 6,5. 6,5ga. Nomeringizni ayting. 91lik 679 06 69. Akajon, bozoringizni bersin. Akalar, avtomat коробка ga ulgurib qolamiz. Juda ko'pchilik so'rab turuvdi. Mana именно sizlar uchun sotamizmi? Salom. Oldik. Qancha, baraka bo'ldi, sir bo'lmasa, aka? 5600. Yil nechi? 24. Shishkalar narx buyursin. Sotamizmi? Assalomu alaykum, aka. Charchamayapsizmi? 2013, 2013, 140 ming yurgan, 15% краска si bor. To'la тонировка ruxsati bor, samferlari bor, hamma 140 ming yo'q. toza yurgan, ha? Ha. Xalq uchun qanchaga berasiz? Oxiri taqalgandan. 4600 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 94lik 282 27 28. Gap yo'q, aka, bozoringiz bersin. Akalar, ulgurib qolamiz. Chiroyli посадка lar qilingan Nexia 2 ga legenda. Assalomu alaykum. Qanchaga sotildi, aka? 2300 ga sotildi. Yil nechi? 2008. Shishkalar narx. Akalar, 2300 ga bes baraka bo'libdi. Assalomu alaykum, aka, charchayapsiz? Sotamizmi? Ma'lumotini aytib keting uni. Yili 2016 yil, 300 ming yurgan. Mexanika коробка. Mexanika, ikkinchi pozitsiya. Xalq uchun Konditsioner, hamma oxiri yo'q ishlaydi. Taqalgani qanchaga berasiz? Xalq uchun faqat. Endi bozorda, aka, 5200 dollar baho aytdik. Suydi bilsa berasiz. 5200 dollar baho Baho aytdik, aytyapsiz, ha. aka. Tushib beramiz, aka. Tushib berasiz. Nomeringizni ayting. 93lik 771 16 26. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Chery 2, assalomu alaykum, aka. Sotiladimi yo Sotiladi, aka. Ma'lumotga yetib keting, aka. Hop, yurgani 33 ming, aka. 2025. Xalq uchun oxiri qanchaga berasiz? Краска tozami, aka? Краска si toza, aka. 13 ming mo'ljal qiluvdik. Endi kelishtirib beramiz ama, aka. Gap yo'q, aka. Nomeringizni ayting, aka, telefon qilishadi. 91lik 746 01 11. Akajon, bozoringizni ber. Akajon, assalomu alaykum, charchamayapsiz? Assalomu alaykum, aka, charchamayapsiz? Ma'lumotini aytib keting, sotib yuboramizmi, aka? Ha, sotamiz. Ayting, aka. 2022. Keyin qanaqa modeli bu? Kia Soul bu. Краска si toza, пробег i 108. Xalq uchun qanchaga berasiz, aka? 13 800 deyapmiz. Kelishib Bozor berasiz. beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 99lik 690 88 81. Akajon, bozoringizni bersin. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum, charchamayapsizmi, aka? Yaxshimiz, tinchmiz. Ma'lumotlarni aytib keting. Akajon, assalomu alaykum, charchamayapsiz? 24, 40 ming yurgan, Tracker Plus, to'rtta yumshoq, тонировка, propan gazlari bor. Eng фулл i. Eng фулл. Xalq uchun oxiri qanchaga berasiz, aka? 16 300 ga beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 99lik 362 77 39. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi bu, aka? Qancha, sir bo'lmasa? 11 700 ga. Yil nechi? 22. Ishoning, aka, zulukda yonib turibdi. Buyursin, kim olgan bo'lsa ham. Trailblazer. Assalomu alaykum, aka, charchamayapsiz? Ma'lumotga yetib keting, aka. 2020. Offroadchilar uchun. Ha, 87 ming yurgan. Uchta detalda yengil краска bor, aka. Xalq uchun oxiri qanchaga berasiz? Ishqibozi ko'p buni, aka, bu mashina. 20 mingdan tushib beramiz, aka. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 395 77 55. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, 87 ming yurgan ekan, ulgurib qolinglar. Assalomu alaykum, charchamayapsiz, aka? Sotaveramizda, aka, ayting. 2020, aka, краска si toza. Xalq uchun 157 ming. Oxiri qanchaga berasiz? Taqalgan. 8 ga beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 530 00 43. Akajon, bozoringiz bersin. Aka, bu baraka bo'ldimi? Assalomu alaykum. Aytib keting, aka, ma'lumot sotib yuboramiz. 24 51 ming yurgan, toza. Premier. Premier Plus. Xalq uchun oxiri qancha berasiz? 15 300ga beramiz. Nomeringizni ayting. 98lik 255 77. Akalar, ulgurib qolamiz, yili ham zo'r ekan, aka. Assalomu alaykum. Charchamaysiz? Charchamang. Sotiladi, aka. Ma'lumot aytib keting, aka. 2004. Donsami? Dons, 200 ming yurgan. Xalq uchun oxiri qanchaga berasiz, aka? Nomerlari 90lik 231 99 99, bitta telefon qilishaversin, aka. Aytib ketavering narxini, aka, xalq uchun. Sizni bezovta qilmaydi, aka. Taqalganini aytsangiz. Bilmayman-da, man meni tushib ketyapti. Gap yo'q, aka. Aka, sotildimi bu? Assalomu alaykum. Ma'lumotni aytib keting endi. 24 LTZ Plus. Qancha ber, aka, bu? 14 300ga. Shokolad narxi lekin. Buyursin. Gap yo'q. Toza, yaxshimisiz, charchamayapsizlar? Ya'ni tozami? Краска toza. Bunaqalar qolmagan hozir, aka. 2007, solishtiramiz bilan lyuks konditsioner. Xalq uchun qancha berasiz oxiri, aka? 42 kam bor deyapmiz. 38ga bermadik, 4000ga beramiz. Uyda berasiz, aka. Ha, toza. Nomeringizni. Краска. 94lik. 654 49 00. Bu donsa, aka? Yo, Sons Tramblur, aka, hali yaxshisidan, lyuks. Gap yo'q, aka. Gap yo'q, bozoringiz bersin. Aka, ma'lumotni aytib keting. Assalomu alaykum, charchamasizmi? Sotamizmi, aka? Shofirmanda sotiladi. Ayting, aka, sotib yuboramizda. 11 200. Yil nechi? Avtomat коробка. Nomeringizni ayting, aka. Aytib yuboravering o'zingiznikini, aka. 570 51 11. 90lik, ha? Yo'q, 50lik. 50lik. Gap yo'q, aka. Jon, assalomu alaykum. Charchamaysiz, aka? Yaxshimisiz? Ma'lumotni aytib keting endi, aka. 22, 110 ming yurgan, краска si toza, propani bor. Sarflangan ekan, чехол полик lar qimmatdan qo'yilgan ekan, Hamma aka. bor. Fara maralargacha bor. Xalq uchun taqalgan oxiri qancha berasiz, aka? Shu 11,5ga bo'lsa ham berib yuboraman, Nomeringizni zerikdim ayting, aka. to'g'risi. 90lik 274 99 00. Akajon, bozoringiz bersin. Akamizda doim zo'r mashinalar bo'lgan, ulgurib qolamiz. Aka, bu sotildimi? Assalomu alaykum. Ma'lumotni aytib keting endi. Qancha baraka bo'ldi? Xo'sh, 4,5 mingga berib yubordim. Yil nechi? 19. Shikalar narx. Buyursin, aka. Assalomu alaykum. Sotamizmi, oldingizmi? Assalomu alaykum. Qancha? 6400. 450. Yil nechi? 23, 77 ming. Shikalar narx. Akalar tayyor tentlari bilan zo'r narxga baraka bo'libdi. Aka, oldingizmi, sotamizmi? Assalomu alaykum, charchamaysiz. Sotilgani yo'q, aka, qayerda, Ma'lumotni aka? ayting, aka, sotib yuboraman. 2022-yil, 40 ming yurgan, краска si toza, hamma yo'q bor, расширение u bu. Xalq uchun oxiri taqalgini qanchaga berasiz? Ko'rdim, istalasi bor ekan. Sulukli yonib turibdi mashina. Так. 11 8ga bermadimcha, qo'shsa berib yuboraman, aka. Nomeringizni ayting. 90lik 778 20 04, aka. Akajon, bozoringizni bersin. Gap yo'q, aka. Xo'p. Sotamizmi? Assalomu alaykum, charchamasizmi, aka? Ma'lumotni aytib keting, aka. 2023 Premier, 57 ming yurgan, toza. Xalq uchun oxiri qanchaga berasiz? Taqalgan, aka. 15 200 qilib beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 50 515 77 50. Akajon, bozoringiz bersin. Sotamizmi, aka? Assalomu alaykum, charchamasizmi? Yaxshimisiz? Qalay Rahmat, bo'lyapti? aka. Assalomu alaykum, rahmat. Yaxshimisiz, aka? Aka, charchamasizmi? Charchamasizlar. Ayting, aka, ma'lumot. 13. Ikkita detalda краска si bor. Xalq uchun oxiri taqalgani qanchaga berasiz? Oxiri 28 ga beraman. Nomeringizni ayting, aka. 91lik 113 00 53. Akalar, yana boshqa mashinalar kerak bo'lsa, akamizda hammasi bor, nomerlariga aloqaga chiqamiz, aka. Gap yo'q, aka. Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi sir bo'lmasa? 2013, краска si toza, 41ga. Shikolat narx. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum, charchamaysiz. Aka, ma'lumot aytib keting, aka. Assalomu alaykum. 23, 50 ming yurgan, краска toza. Premier, aka. Hamma yo'g'i bor, Premier. Xalq uchun oxiri qancha berasiz? 15 ming. Nomeringizni ayting, aka. 91 654 20 55. Akajon, bozoringiz bersin. Gap yo'q, aka. Akalar, sizlar uchun atiga 45 ming yurgan Nexia 1.6 topib qo'ydim. Ya'ni hozirgi paytda noyob topilma. Dinozavrlarga o'xshab yo'qolib ketayotgan mashinalardan biri, aka. Assalomu alaykum, charchab. Aka, bu реальный toza 45 ming yurgan, a? Краска lari абсолютный top tozami? Kosmetika bor xolos, aka. Kosmetika bor. Qolgan joylari javob. Toza. Benzinli mashina, aka? Metani bor. Metan qo'ydingizmi, aka? To'rtta yumshoq ballonlar qo'yilgan. Mashinani istarasi bor, aka. Любой dokument bo'ladi, aka? Bo'ladi, aka. Xalq uchun oxiri qancha berasiz, aka? Qancha bermadingiz? 5,5ga bermadik, aka, 6 baho aytyapmiz. 5,5 ustiga dumalasa berib yuborasiz. Beramiz, aka. Gap yo'q, aka. Nomeringizni ayting. 90lik 231 70 11. Aka, shuni bagajni ochib yuboring, aka. Bitta обзор qilib yuborsin. Именно man sizlar uchun, akalar, pol qismini ko'rsataman. 45 ming yurgan mashinani shu yerdan bilsanglar bo'ladi. Shu videoni Nexia axtarib yurgan akalarga jo'natib qo'yamiz. Aka, sotamizmi buni? Assalomu alaykum. Yo'q, sotilmadi, aka. Bitta Ayting, qo'yib aka, sotib qo'ysak. yuboramiz, aka. Muzikani sal tushiring, aka, iloji bo'lsa, aka. Yili nechi, пробег i, aka? 2014, 356 ming yurgan. Mexanika, aka. Mexanika. Aha, qancha berasiz? Taqalgan oxiri xalq uchun. Aka, 5200 dollarga beraman. Nomeringizni ayting. 90 585 77 28. Ash oldi kapotda yuzida bor, oldi qanotida bor краска. Gap yo'q, aka. Yem chiqaveradi. Gap yo'q, aka. Bozoringiz bersin. Aka, sotamizmi, oldingizmi? Assalomu alaykum. Sotildi. Qancha, aka, sir bo'lmasa? 22 800 ga, 2023, 60 ming, 61 ming yurgan. Prestige pozitsiya, aka? Prestige Plus, ha. Gap yo'q, aka. Buyursin. Aka, Tracker sotildimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. 2020, 110 ming yurgan, bir pachkaga oldik. Shishkalar narx buyursin. Краска tozami, aka? Gap yo'q, aka, buyursin. Sotildi, sotamizmi? Yaxshimisiz? Ma'lumot yetib keting, sotib yuboramiz hozir. 2021, 89 ming yurgan, toza, 5700 dan tushib beramiz. Nomeringizni ayting. 77 071 65 65. Aka, bozoringiz bersin. Aka, bu sotildimi? Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Ma'lumot yetib keting, yil nechi, qancha baraka bo'ldi, aka? Biz oldik, endi bilmaymiz, 38 ming yurgan Qancha? ekan, 12 300. 23. Ek. 22 shishkalar narxi, aka, buyursin. Aka, qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? 23, aka, 30 ming yurgan. 10 ming. Paysi 10 ming bo'ldi, aka. Shishkalar narxi, aka, buyursin. Aka, qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum, charchamayapsiz? 3500, 3500, 200 ming so'm. Yili nechi? 20. Yo'q, реальный. Shishkalar narxi buyursin. Aka, assalomu alaykum, charchamayapsiz? Aka, sotiladimi bu, aka? Oldim, aka. Sir bo'lmasa qancha, aka? 24 ga. 7 Pro bu? 8 Pro. 8 Pro Maxmi? Gap yo'q, aka, buyursin, aka. Краска tozami? Shishkalar narxi, aka. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Sotildi. Ma'lumotini aytib keting, aka, qancha baraka? 2020, 9100 ga sotildi. Shishkalar narxi, aka, buyursin. Tozami, aka? Gap yo'q, aka. Aka, assalomu alaykum, charcha. Aka, sotildimi, sotamizmi? Oldim. Ma'lumot yetib keting, qancha oldingiz, aka? Sir bo'lmasa. 16 ming. Yil nechi? 23 Premier. Shishkalar narxi, aka, buyursin. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. 352 bermadim, aka, 7350. Ayting, ma'lumotni sotib yuboramiz. 19, 197. Avtomat коробка. Avtomat. Metani bor, to'rtinchi поколение, to'rtta eshik шумка si bor. Kapot, o'ng tomon крыло, eshigida краска bor. 7300 350 ustiga dumalasa berib yuborasiz. Beraman. Nomeringizni ayting, aka. 95 676 99 49. Qachon bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Ma'lumotini aytib keting, aka, sotamizmi? Sotiladi, aka. Nexia 3, 148 ming yurgan. Mexanika коробка, yili? Mexanika, 19. Xalq uchun oxiri taqalgani qanchaga beradi? Oxiri. 6,5 kam bor dedik. 6ni atrofida bitadi dedi. Agar оформление qilib oladigan bo'lsa, o'tkazib 6dan ham jicha picha Yana tushirib berasiz. Ha, yo'l qo'yib beramiz. Gap. Faqat naqqa. Nomeringizni ayting. 93lik 061 20 07. Qachon bozoringiz bersin. Gap yo'q, aka. Aka, siz Malibuni sarflangandan qidirib yurganmidingiz? Mana именно siz uchun salon перетяжка lari bilan bo'lgan, ya'ni 114 ming yurgan, краска lari абсолютно top toza Malibu 2 ta olib qo'ydim. Mashinamizni yili 2020-yil, ya'ni panorama ham yo'q, чётко ishlab turibdi. Salon holati, orqasiga вообще odam o'tmagan, do'stlar. Ya'ni любой ustinglarga ko'rsatib tekshirtirib olasizlar. Akamiz minish uchun to'rtta yangi yumshoq ballonlar qo'yib qo'yishibdi Largodan. Ya'ni mashinani yog'lari almashgan, do'stlar. Minishga tayyor ekan. Aka, mashinani краска holati абсолютно top toza, любой ustisiga ko'rsatib tekshirtirib oladi. Tekshirtirib olishaveradi. Mashinani, aka, ko'rdim, starasi bor, aka. Juda ham chiroyli qilib qo'yibsizlar, aka. Mashina narxini qancha so'rayapsizlar, aka? Moshina puli 18 ming qilishyapti, bermayapmiz, aka, qo'shilsa beramiz. Ustiga 1-2 so'm qo'ysa berib yuborasiz. Berib yuboramiz. Nomeringizni ayting obunachilar uchun. 98lik 576 96 79. Hoziroq mana shu videoni, do'stlar, Malibu oqtarib yurgan aka ukalarga jo'natib, kanalga obuna bo'lib kuzatishda davom etinglar. Bundan zo'rlari hali oldinda. Egalar nomerlarini pastda описание da qoldirdik. Сразу aloqaga chiqamiz. Aka, assalomu alaykum. Ko'p odam Spark so'rayapti, aka, obunachilar. Sotamizmi, aka? Avtomat коробка mi? Aha. Yil nechi, aka? 18, avtomat qilingan bu. Aha. Краска lar qanaqa? Oldi kapot qanotda bor. Xalq uchun oxiri qanchaga berasiz, aka? 5100 ga beramiz. Реальный, aka. Nomeringizni ayting. 672 70 07. Qachon bozoringiz bersin. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum, charchamasdan. Oldik, aka. Qancha sir bo'lmasa, aka? 13 100 ga. Yil nechi? 24, 25 ming yurgan. Premier Plus. Shishkalar narxi, aka, buyursin. Lasetti ishqibozlariga, aka, assalomu alaykum. Просто sizlar Gap xalaqit yo'q, aka. qolmaydi. Yo'q, aka. Sotildi bu. Qancha baraka bo'lsin? 4000 ga. Nexia puliga, ya? Yil nechi buni? Shishkalar narxi, aka, olganga ham, sotganga ham buyursin.